mana ko'rtirgan bo'lsanglar, bu natijnoy patologimizda, ya'ni o'sha barglarimizdagi moslashtirib turib, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, ya'ni o'sha tilla rang, e-magoda ham, ya'ni o'sha interyer, ya'ni o'sha chuvonlarimizga ham tushungan holatda, bu mebelda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Xuddi shu narsani klientimizga o'zlari tanlab berdilar. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bu new classic ko'rinishda, ya'ni qaytichli ham emas, ya'ni o'sha klassik ham emas, o'rtasi bo'ladi. Bemalol mana deng luch bo'ladi. Yana bemalol ko'rayotgan bo'lsanglar, bu narsa mashinasi adekonliydan shundoq ko'tariladi-da, shundoq material, kichkinagina 18 santimetrli mexanizmizga shuncha pardamizni rulon bo'lib shaklida ko'zga ko'tarilib chiqib ketadi. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bemalol ko'tarib qo'yasizlar. Mana uje kerak emas paytida bemalol ko'tarib qo'yasizlar. Mana shu kamiz o'zi turadi. Juda ham yaxshi. Bemalol buni bemalol yuvib ishlatsangiz bo'ladi. Mo'yishi ko'pchilik o'ylaydi, buni yuvib bo'lmaydi deb o'ylaydi. Yo'q, lekin buni yuvsa bo'ladi. Bu yuvganda ham shunaqangi material tanlash kerak. Yuvganingiz ham qaychisi o'zgarmaydi.